Bugungi mavzumiz bemorlarimizni eng ko'p qiziqtiradigan savollardan bittasi bu operatsiyadan keyingi davr tiklanish davri qancha davom etadi? Operatsiyadan keyingi davr tiklanish davri bu kasallikni darajasi, operatsiya hajmiga bog'liq bo'ladi. Bunda asosan nimaga e'tibor beriladi? Bunda bemorlarimizni operatsiyadan keyingi davrda o'ziga bo'lgan e'tiborda qanchalik kuchliligi, ya'ni o'sha vrach tavsiyasini o'z vaqtida to'g'ri bajarilsa, shunchalik tez tiklanish davri bo'ladi. Operatsiyadan keyingi tiklanish davrini bemorlarimiz to'g'ri tushunishlarini xohlardim. Sababi operatsiyadan keyingi davrda ertasi kunida bemor turib yuradi o'zi. Operatsiyani ertasi kunidan boshlanadi tiklanish davr. Bu uyda yotib bir hafta, 10 kun, bir oylab faqat yotadi degani emas. Operatsiyadan keyingi davrda bemor yurishi mumkin, ishlarni bajarishi mumkin. Ma'lum bir joylarga qanaqadir ishlari bo'lsa, o'tirish bilan bog'liq bo'lmagan ishlarni bemor bajarishlari mumkin. Eng ko'p yana beriladigan savol bu operatsiyadan keyin necha kundan keyin moshina haydasam bo'ladi degan savol ham ko'p keladi. Operatsiyadan keyin bir hafta, 10 kundan keyin bemalol bemorlarimiz endi bu qaysi kasallik bo'yicha operatsiya bo'lganligiga ham bog'liq bo'ladi. Uzog'i bir hafta, 10 kundan to 2 haftagacha davom etishi mumkin. Yarani bitishi operatsiyadan keyingi davrda uzog'i 2-3 haftadan 1 oygacha davom etishi mumkin. Bu davr mobaynida bemorlarimiz bemalol o'zlarining ishlari bilan shug'ullanib, yurib, o'tirib, hamma ishlarini qilaveradi. Faqatgina bemorlardan shu kuniga 2 mahal o'sha jarohat sohasini yaxshilab yuvib, tozalab, o'sha biz tavsiya qilgan svecha mazlarini qo'yib turishlari aytiladi. Boshqa bemorlardan hech qanaqa bir murakkab jarayon yo'q. Operatsiyadan keyingi davrda ko'p bemorlar noto'g'ri tushunadi. Operatsiyadan keyingi davrda 1 oylab uyda yotar ekanman, 1 oylab ishga chiqib bo'lmas ekan degan fikrlar bo'ladi. Hozir hech qanaqa unaqa bir murakkab narsalar yo'q. Даже operatsiya jarayoni ham juda ham og'riqsiz o'tadi. Operatsiyadan keyingi davrda ham bemorlarimizga biz og'riq qoldiruvchilar qilib, har bir hojatdan keyin o'z vaqtida perevazkalarini qilib, bog'lamlarni almashtirib, o'z vaqtida dori-darmonlarni qilamiz. Bemorlarimizda unaqa bir kuchli shikoyatlar bilan bezovta bo'lishmaydi. Shuning uchun qo'rqib yurgan bemorlar bo'lsa, operatsiyani qanaqa qilib qildirar ekanman, operatsiyadan keyingi davrim 1 oylab ishga chiqa olmas ekanman deb qo'rqib yurganlar bo'lsa, aslo unaqa emas. Murojaat qiling. Mana operatsiya bo'lganingizdan keyin o'zingiz ham ko'rishingiz mumkin. Tez tiklanib, tez oyoqqa turib, xudo xolisa tez ishingizga tushib ketasiz.